Quiddagi funksiyalarning aniqlanish sohasini toping. Birinchi misol. Bu yerda katangens x qatnashyapti. Qachon katangens x funksiya aniqlangan? Qachon aniqlanmagan? Bizga ma'lum katangens x cosinus x taqsim sinus x ga teng. Mahraj 0 ga teng bo'lmasligi kerak. Demak x teng emas kp. Bu yerda k butun sonlar to'plamiga tegishli. Aniqlanish sohasini topishda bu funksiyalarni mana bu tensizlikdan foydalanamiz. Demak, katangens x funksiyasi aniqlanish sohasi kp sonlarga teng bo'lmagan ixtiyor barcha haqiqiy sonlar to'plamidan iborat. Va birinchi misolni ishlaymiz endi. Demak, bu yerda mana yozdik. X teng emas kp k tegishli z. Bu funksiyaning aniqlanish sohasi quyidagicha. İkinci funksiya va bu yerda mahrajga kelyapti. Bunu biz quyidagicha yozishimiz mumkin. 1 taqsim kosinus kvadrat x taqsim sinus kvadrat x. Bu yerda sinus ham 0 ga teng bo'lmasligi kerak, kosinus ham 0 ga teng bo'lmasligi kerak. Xo'p, sinus 0 ga teng emasligidan biz quyidagini hosil qilamiz. X teng emas kp. A kosinus 0 ga teng emasligidanchi? Kosinus 0 ga teng emas. Bundan biz x teng emas pi taqsim 2 qo'shuv kp ekanini hosil qilamiz. Bu yerda k bütün sonlar toplamiga tegishli. Mana bu ikkita tengsizlikni birlashtirib biz x teng emas np taqsim 2 deb yozishimiz mumkin. Bu yerda n bütün sonlar toplamiga tegishli. Agar n 2k ko'rinishida bo'lsa, ya'ni juft son bo'lsa, u holda n o'rniga 2k qo'yib, biz mana bu tengsizlikni hosil qilamiz. X teng emas. Teng emas, teng emas, bu yerda ham teng emas. N 2k ko'rinishida bo'lsa, birinchi tengsizlikni hosil qilamiz. Agar n tog' son bo'lsa, ya'ni 2k plus 1 ko'rinishida bo'lsa, u holda biz mana bu tengsizlikni hosil qilamiz. Shu sababli mana bu ikkita tengsizlikni biz bitta tengsizlik bilan almashtirishimiz mumkin. Shunday qilib, bu funksiyaning aniqlanish sohasi np taqsim 2 ga teng bo'lmagan barcha haqiqiy sonlar to'plami. Bu yerda n butun son. Xo'p, 3-chi misolga o'tamiz. Katangens x taqsim 5 minus 3. Bu yerda x taqsim 5. Shuncha misol. Teng emas. Mana bu yerda x teng emas kp. Bu yerda esa x taqsim 5 teng emas kp bo'lishi kerak. Yoki 5 ga ko'paytirsak x teng emas 5kp. Tengsizlikni hosil qilamiz. K butun sonlar to'plamiga tegishli. Shunday qilib bu funksiyaning aniqlanish sohasi quyidagicha. 4-chi misol. Bu funksiyada tangensini bilamiz. Bu tangens sinus x taqsim cosinus x katangens x. Cosinus x taqsim sinus x. Demak, cosinus x 0 ga teng bo'lmasligi kerak, sinus x ham 0 ga teng bo'lmasligi kerak. Demak, cosinus x teng emas 0, sinus x teng emas 0. Bu yerdan biz x teng emas pi taqsim 2 qo'shuv kp ekanini hosil qilamiz. Bunisidan esa x teng emas kp ekanini hosil qilamiz. Bu yerda k butun sonlar to'plamiga tegishli. Yuqorida ham bularni birlashtirib quyidagicha yozdik. X teng emas np taqsim 2 n tegishli z. Shunday qilib berilgan funksiyaning aniqlanish sohasi quyidagicha bo'ladi.